Assalomu alaykum hammaga. Yangi коробка motorimizga запчасть lar keldi. Bog'chamizni tozalab oldik. Endi собирать etuvni boshlaymiz. Shapilni tozalab oldik. Tezda qo'shimchani bosamiz, xudo xohlasa. Колёса lar taqib oldik. Шатун ga uramiz endi. Karterimiz toza. Yana qo'shimchalar joyida. Голова joyida. Karter yopildi. Motor почти tayyor. Apparat форсунка miz ertaga olib kelib qo'yamiz, tamom. Apparatimiz Remontdan keldi. Yangi плунжер, yangi распределитель. Форсунка larni joyladik. Шайба lar hammasi yangi. Apparat joyida. Motor tayyor. Коробка bilan ulaymiz. Motor коробка miz tayyor. Ulangan. Joyiga tashlaymiz. Filtrlar yangi qo'yildi. Motor коробка mizni установка qilib, hamma соединения larni qilib, Zavod qilib ham ko'rganmiz, hammasi чётко. Qariya zavod bo'ldi.